Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish, fuqarolarning harakatlanish xavfsizliklarini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Jumladan Andijon viloyatida keng qamrovli xavfsiz hudud maxsus tezkor profilaktik tadbiri o'tkazildi. İçki İşler Vazirligi Jamoat Xavfsizligi Departamenti tashabbusi bilan Andijonda xavfsiz hudud keng qamrovli profilaktik tadbirlari o'tkazildi. Andijon viloyatida o'tkazilgan xavfsiz hudud keng qamrovli profilaktik tadbirlar davomida Andijon shahar, Baliqchi, Izboskan, Asaka, Oltinko'l, Bo'ston, Shahrixon tumanlarida keng qamrovli tadbirlar o'tkazildi. Tadbirlar davomida YPX xodimlari tomonidan jami 4546 ta yo'l harakat qoidabuzarliklari aniqlandi. Transport vositasi shirakay holda boshqarish, ruxsatnomasi oynalari tusini o'zgartirish, yuk tashish qoidabuzarliklari, svetoforni taqlov chiroqlarida harakatlanish, odam tashish qoidabuzarlik, quvib o'tish qoidabuzarliklari, telefondan foydalanish qoidabuzarliklari va boshqa turdagi 3255 ta qo'pol qoidabuzarliklar aniqlanib, 3172 ta transport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonlariga joylashtirildi. Bizim maqsadimiz şu, bitta bo'lsa ham yo'l transport hodisasini oldinroq qolish. Shuning uchun aka, o'zingizning hayotingizga, beshta farzandingizning hayotiga e'tibor bo'lmang degan maqsadda siz bilan suhbatlashyapmiz aka. Avtomashina ozgin nosozligi tufayli ta'mirlatgani bergan ustaxonamga tashchisi, haydovchisiga o'tirib, mashinasiga kelayotgan paytimda spirtli ichimlik iste'mol qilganini to'g'risi men sezmay qolgan ekanman. Andijon viloyati yo'l harakat xavfsizlik xodimlari tomonidan to'xtatilgani bu aniqlandi. Shu yana bir nima deydi, falokatni va halokat shu oldini oldi deb hisoblayman. Reytlar davomida mast holdagi fuqaro yo'l patrul xizmati inspektorining xizmat faoliyatiga noqonuniy aralashib, xodimlarning qonuniy talablariga bo'ysunmasdan faol qarshilik qilganligi holati yuzasidan to'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha Asaka tuman sudi tomonidan ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasi, 194-chi moddasi 1-chi qismi va 185.1.2 moddasi 2-chi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Sanguriy Bekzod Bekdilmurod o'g'liga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. O'tkazilgan profilaktik tadbirlar davomida 23 ta korxona yaqinida o'tkazilgan reyd tadbirlarida 108 ta transport vositalari tekshirilib, ushbu transport vositalaridan 29 tasi talabga javob bermasligi, 18 tasi tegishli ruxsatsiz qayta jihozlangan bo'lsa-da, korxona mas'ul rahbarlari tomonidan ushbu transport vositalariga texnik so'z va sog'lom muhrlari qo'yib berilganligi aniqlandi. Haydovchilar va mas'ul xodimlarga nisbatan bayonnomalar rasmiylashtirildi. Bundan tashqari tegishli ruxsatsiz va foydalanish taqiqlangan kompozit materialdan tayyorlangan gaz balonlarini o'rnatgan 23 ta haydovchilar aniqlanib, belgilangan tartibda bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashinalar jarima maydoniga joylashtirildi. Transport vositalariga o'rnatilgan gaz balonlarini sinovdan o'tkazish bilan shug'ullanuvchi 6 ta yuridik shaxslar tomonidan 9 ta holatda gaz balonlarini yechmasdan, gaz balonlarining gidravlik bosimi ostida tekshirmasdan haydovchilarga texnik so'zligi to'g'risida dalolatnomalar rasmiylashtirib berilganlik holatlari aniqlanib, ushbu holat yuzasidan mutasaddi tashkilotlarga taqdimnomalar yuborildi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olishda qoidabuzar haydovchilarni aniqlash va ularga tegishli choralar ko'rish bilan birgalikda yo'l infratuzilmasini yaxshilash, transport vositalari harakatlanishi va piyodalarni yo'lni bexatar kesib o'tishlari uchun qulay sharoit yaratish zarur. Buning uchun hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ushbu yo'nalishdagi muammolar o'rganilib, o'z vaqtida bartaraf etish bo'yicha amaliy ishlar ham olib borildi. Tadbir davomida almashtirilishi lozim bo'lgan 81 dona yo'l belgilari o'rnatildi. A373 M39 Guliston Bokiya Angren Qo'qon va Andijon orqali O'sh avtomobil yo'lining 322-chi 323-chi kilometr oralig'ida birinchi toifadagi qarama-qarshi yo'nalishni ajratuvchi temir beton yo'l to'siqlari o'rnatildi. Shuningdek 6 kilometr uzunlikdagi xavfli burilishlar nur qaytaruvchi tasmalar bilan jihozlanib, 104 kilometr uzunlikda yotiq yo'l chiziqlari qaytadan chizildi. 2021 yilning 10 oyi davomida viloyat hududida sodir etilgan umumiy yo'l transport hodisalarining 54.6% piyodalar, shundan 64.2% bolalar ishtirok
ishtirokida sodir etilganligi inobatga olinib, 18 ta umumta'lim maktabi va maktabgacha ta'lim muassasalari oldida sun'iy notekisliklar tashkil etildi. 32 ta piyodalar o'tish joylari yangidan chizildi. 2.9 km umum foydalanishdagi avtomobil yo'llari va shahar ko'chalari yoritildi hamda 2 ta svetofor o'rnatildi. Andijon viloyat hududida xavfsiz hudud keng ko'lamli profilaktik tadbir davomida 96 ta transport vositalarini haydovchilarni qayta tayyorlash o'quv tashkilotlarini 24 tasi ish faoliyati o'rganib chiqildi. Shundan 10 ta avtota'lim maktabi aniqlangan kamchiliklar yuzasidan ro'yxatdan o'tkazish va imtihonlash bo'limlarida yangi o'quv guruhlarini ro'yxatga olish vaqtinchalik to'xtatildi. Ta'lim muassasalarida aniqlangan kamchiliklar yuzasidan, ya'ni misol tariqasida 8 ta transport vositasi maxsus o'quv avtomobiliga qayta jihozlanib, tegishli tartibda davlat ro'yxatidan o'tmaganligi uchun jarima maydonlariga qo'yilib, ma'muriy bayonnomalar tuzildi. Shuningdek, axborot kommunikatsiya vositalarini ishlatilishda umumiy kamchiliklar yo'l qo'yilib kelayotganligi aniqlandi. Bundan tashqari hozirgi kundagi dolzarb muammolardan biri bo'lgan haydovchilikka o'qitish, ularning bilim saviyasi va o'quv tashkilotlarining moddiy texnik bazasi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar ham e'tibordan chetda qolmadi. Transport vositalari bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish, yo'l harakati doirasidagi qonunbuzarliklarga qarshi kurashish borasida viloyatdagi 34 ta avtomobillarga servis xizmat ko'rsatish hamda kuzov ta'mirlash ustaxonalari, 14 ta ehtiyot qismlar bilan savdo qiluvchi shoxobchalar faoliyati o'rganilganda, eski rusumdagi ehtiyot qismlarga ajratib yuborilgan transport vositalarining 86 ta davlat raqam belgisi, 69 ta qayd etish guvohnomasi mavjudligi aniqlanib, chora ko'rish uchun viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga topshirildi. Tadbir davomida Andijon viloyati hududida yo'l harakati qatnashchilarini hushyorlik va ogohlikka chorlovchi targ'ibot avtokarvoni tashkil etilib, shahar va tumanlar ko'chalarida harakatlantirildi. Bozorlar, savdo markazlari hamda aholi gavjum joylarda yo'l transport hodisalarining ayanchli oqibatlari tushuntirib o'tildi. Shuningdek, tadbirda 1-sinf maktab o'quvchisining o'limi bilan yakun topgan yo'l transport hodisasi muhokamasi tashkil etildi. Ta'lim muassasalarida piyoda va bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish, harakat ishtirokchilarining huquqiy madaniyatini oshirish bo'yicha profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Bundan tashqari targ'ibot ishlari davomida yo'llarda bizni asrang shiori ostida challenge o'tkazilib, fuqarolar ogohlikka chaqirildi va shahar markazidagi monitorlarda rolik namoyish etildi. Xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari Andijon viloyatida davom etmoqda.